O'rtoqlar, Toshkent shahar eng top lokatsiyalarida turibmiz. Bu yoq Humo Arena, Toshkent City, Teleminora, xo'p, Islom sivilizatsiya markazi ko'rsangiz bo'ladi. Bular Toshkentdagi top lokatsiyalarni hammasini bitta shu kaftingizda ko'rib turish uchun 385 ming to'lashga tayyor bo'ladigan bo'lsangiz, Yutaver O'zbekistonni top 5 ta qimmat turar joy majmua ro'yxatiga kiradigan turar joy majmuasidan 138 kvadrat metrdan iborat kvartirani sotuvga qo'yyapmiz. Ma'qul bo'lsa, bitta ko'rsatib o'tamiz. Ichkarisi demak korobka holatda, didingizga qarab o'zgartirib dizaynskiy remont qilib olsangiz bo'ladi. Bu yoq asosiy kirish eshigimiz. Kirganimizda bu yer demak studiya formatida, xohlasangiz bo'lib olishingiz mumkin va bu tomonda yana alohida xonalari mavjud. Sanuzeli. Demak, bu bitta xona yana. Va bu tomonda yotoqxona, ichkarida alohida sanuzeli ham bor. Agar shunaqa atmosferadan 385 ming dollar sotib olishga rozi bo'ladigan bo'lsangiz, quyidagi raqamga telefon qilib, kelib, hozir baraka qilib oladigan joyda narxini bitta bozor bilan solishtiring. Xudo xohlasa, narxi bozorga yutqizmaydigan holatda. Ma'qul bo'lsa telefon qilib, video yoqimsiz like bosib, yaqinlaringizga ulashib qo'yishni esdan chiqarmanglar.